Baxtiga assalom, yana sizlar bilan Hoshim o'yinchi. Bugun video qizlarim bilan layk bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Unda biz ketdik. Bugun ishimiz bor bitta joyda. O'sha yoqqa ketamiz. Так. Mana shunaqa qilib yuramiz. Так. Astaroq yurish kerak. ГАИ li bo'lsa, o'ldirishadi. Obunachilar, sizlarda nima gaplar? Tinchmi, sog'lik yaxshimi? Man hozir mana shu yerdan разворот qilib ketaman desam, ishonmanglar. Ota ana menda yo'l tugash. Тупик bor, voy, urib oldim. Mayli, hech balo qilmaydi, obunachilar. Obunachilar, o'zinglarda nima gaplar, aytvoringlar. Kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar. Kanalimda 1011 ta obunachim erishdik. Yap yangi bitta BMW olaman. M93. Shuning uchun kanalimga obuna bo'linglar. Iltimos, obunachilar. Ha, urib hech balo qilmaydi. Ozgina mana shu to'xtaychi, bironta mashinamizga signal beraman. Так, obunachilar, фура turibdi orqada. Obunachilar, yo'q qo'yamiz baland. Obunachilar. Endi o'tdan suramiz. Obunachilar, o'zinglarda nima gap? Tinchmi? Manda esa tinch. Так, obunachilar, yaqinda Minecraft ochyapman. Shunga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar hamma. Obunachilar. 100 ta obunachimiz obuna bo'lmasdan ko'ryapti. Bu nima degani, obunachilar? Shuning uchun pastda oltita kanal bor. Shularni hammasi tish tish obuna bo'lasizlar, bo'ldi. Sizlardan nima ketibdi? Agar 1000 ta bo'lsa, yuzimni ko'rsataman. Haqiqiy ismimni ham aytaman. Voy, obunachilar. Man Mers haydayapman hozir, Mers. Bo'pti, obunachilar, xayr hammaga. Bugungi video shundan.